Shu muzqaymoqlarni o'zim tayyorladim. Bu sharoitda tabiiy ortiqcha qo'shimchalarsiz osongina juda mazali muzqaymoq tayyorlaymiz. 800 millilitr yolliqqina yoki 6% sutga 200 gram shakar solib, yaxshilab aralashtirib 8-10 daqiqa qaynatib olamiz. Bir piyola sutga 2 choy qoshiq kraxmal, ozgina valerin solib aralashtirib, qaynab turgan sutga qo'shib, ozgina qaynatib qo'yamiz. Issiqligida 70 gram sariyog' solib, yaxshilab aralashtirib, sovigandan keyin muzxonaga 5 soatga qo'yib qo'yamiz. Men shikolatli ham qildim. Buning uchun kraxmalni o'rniga 3-4 qoshiq kakao solib, xuddi birinchi usuldagi tayyorlab, buni ham muzxonaga 5 soatga qo'yib qo'yamiz. Hammani muzxonasi har xil juda qattiq yaxlab ketish kerak emas. Yarim chala qotgandan keyin yaxshilab blender qilib, yana muzxonaga yaxshilab qotguncha qo'yib qo'yamiz. Bolajonlaringizga kimyoviy qo'shimchalarsiz shunaqa tabiiy marojnilardan qilib beringlar. Onsongina ham arzonga tushar ekan. O'zingizlar xohlagancha shunaqa bezatib yesanglar bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa bitta yurakcha va shirin so'zlaringizdan kutib qolaman. Juda mazali.